Assalomu alaykum hurmatli gibki kamen ishqibozlari. Biz mana yana bitta obyektimizni boshlagandik. Mana ustalarimiz bugun Xudo xohlasa pachni oxirlab qopti. Erta tugatadi adashmasam. Bu yerdagi obyektimizni seri rangda ishladik. Darvozaxonadan kiraverishda seri tunikofon qilingan. O'shanga podsvet qilishga harakat qildik. O'xshadi. Ko'rsatmasi o'ta chiroyli chiqdi. Seri rangda qulaylik tomonlari kir bildirmaydi. Umuman hech qanaqa dog' bildirmaydi. O'zi kirchimon rang. Shu qatorda o'ta chiroyli chiqadi. At ko'zlariga sariq rangda ishladik. O'ta chiroyli chiqdi. Hozirda gibki kamenimizning narxi 1 kvadrati 60 ming bo'lyapti. Klisi, laki ichida qo'shib beriladi. Hamma viloyatga chiqaryapmiz. Samarqand bo'ylab dastavkamiz bor. 100 kvadratdan ziyod bo'lgan ob'yomga. Qiziqqanlar telefon qilaveradi. Zakazlar qabul qilyapmiz. Bu yerda razmerimiz 7 ga 24 razmerda bo'lgan, podrashpkani razmerida. Podrashpkani razmerida ishlab berdik. Hozirda ustalarimiz bu razmerlarda 45 ming 50 mingdan 1 kvadratini yopishtiryapti tayyor devorga. Gibki kamening narxi 60 ming bo'lyapti. 1 kvadrat metri klisi, laki ichida. Adresimizni yana qaytarib o'taman. Samarqand viloyati Jonboy tumani Juriyat mahallasi. Shoplar ham chotga chiqqan. Darvozaxonadan kiraverish. Mana shu tunikofonga podsvet qildik. Darvozaxonadan kiraverish o'ng qo'l tomon. Mayli. Bu hali laklanmagan varianti. Laklansa yanada yaltirilab blisk yanada chiqadi, ochiladi. Xohlagan rang, xohlagan fasonda tayyorlab beraveramiz. Rangda, fasonda hech qanaqa narx o'ynamaydi. Bemalol telefon qilaverishlaringiz mumkin. At ko'zlariga ham xohlagan rangdan chiqarib beraveramiz. Darvozani bu chekkasini qora rang qilmoqchi bo'lyapti. Mana shu tunikofonga mosladik, podsvet qildik. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Pastda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Telefon nomerlarimiz ertalabki soat 8 dan kechqurungi soat 11 gacha ishlaydi. Hammaga rahmat. Addushi obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin. Bundanda qiziq, bundanda chiroyli obyektlarimiz bitib boryapti. Qo'yib boramiz hammasini. Hammaga rahmat.